Ona bor dünyada yaşaş başkaça. Onanı tarifi yu mihri başkaça. Tolsa ham ki hatta 90 100 yaş geçe. Ona bor hayatta yaşaş başkaça. Yaşaydı onamız bizlerini oylab. Tunu kun Xudodan baxtimiz so'rab. Onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Odamda martaba obro' bo'lsa ham, qo'lida millionlab puli bo'lsa ham, yonida otasi hayot bo'lsa ham, ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onalar doimo hurmatda bo'lsin. Farzandin baxtini albatta ko'rsin. Yetimlik, yetimlik dardini azobi qursin. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Yetimlik dardini yetim biladi. Uning bu dunyosi bir kam bo'ladi. O'zidan o'tganini o'zi biladi. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Onangiz umriga umr tilayman. Bir umr tugalmas baxtni tilayman. Onasi yo'qlardan uzr so'rayman. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Onam bor. Allohga shukr qilaman. Ularga ming bora ta'zim qilaman. Bu she'rni onamga deb atab o'qiyman. Onam bor dunyoda. Yaşash boshqacha. Onalar bor dunyoda. Yaşash boshqacha.